Assalomu alaykum, hurmatli Doktor Umarov kanali podpischilari. Sizlar bilan yana Doktor Umarov men. Hurmatli kuzatuvchilar, bizga bir shunaqa mavzu kelyapti hozir menga. Insonning umrini uzaytiradigan omillar, shular to'g'risida. Endi taqdiri azal, insonni taqdiriga yozilgan umr Alloh tomonidan berilgan umrni qani aytinglarchi, kimdir qo'lidan keladimi uni qisqartirib qo'yish yoki uni uzaytirib qo'yish? Keladimi shuni, bormi shunaqasi? Yo'q. Insonning umrini bandasi uzaytirib qo'ya olmaydi. Insonning berilgan umr. Lekin uni qanday yashash insonda ixtiyoriga berilgan. Sifatli yoki sifatsiz. O'ylab ko'ringda, endi mana berilgan umr baribir o'sha bergan kuni, belgilangan kuni nimadir sabab bo'lib inson bu olamdan ya'ni foniy dunyodan boqiy dunyoga ketadi. Endi o'sha umrni, berilgan umrni sifatli yashash, bu juda ham zo'r. Siz uchun tavsiyalarim bor. Bundan eng birinchisi piyoda yurish. Oldingi videolarda ham berganman, shunaqa tavsiya nima berganman. Hozirgi paytda o'ta gipodinamiya, ya'ni juda ham kam harakat bo'lib ketdik. Juda ham kam harakat bo'lib ketdik. Masalan, o'sha oldingi paytda hech bo'lmasa avtobusga chiqish uchun, chunki taksilar qimmatroq bo'lgan, hamma ham taksi chaqirish imkoniyatiga ega bo'lmagan, bitta ostanovkaga borgan. Ostanovkadan tashqari paytda avtobus to'xtamagan. O'sha belgilangan joyga yurishga majbur bo'lgan. Qo'l telefonlarimiz hozir qo'limizda turibdi, yonimizda turibdi. Xohlagan paytimizda shunday olyapmiz, harakat ham qilganimiz yo'q. Yaqin kunlarda ham simli telefonlar bo'lgan, uyda o'sha simli telefonlarga jiringlasa yurib borganmiz. Televizorda ovozini pasaytirgani, o'chirgani yo ko'targani televizorda oldiga borganmiz. Hozir pult bilan boshqaryapmiz. Konditsionerlarni pult bilan, hamma narsa deyarli o'sha inson taqdiri nimasi bo'yicha gipodinamik holatga tushdik. Endi xo'p, bo'pti, shunchalik taraqqiyotdan voz kechib bo'lmaydi, rivojlanishdan orqaga qaytib bo'lmaydi. Nimaiki yangilik chiqqan bo'lsa, bu yangilikdan foydalanmaslikni iloji yo'q. Hammasidan foydalanamiz. Lekin insoniyat bitta nima borki, piyoda yurish kerak. Piyoda yurishda ahamiyati juda ham ko'p. Endi bu har xil sog'liqqa tegishli bo'lgan har xil ko'rsatuvlarda, har xil jurnallarda yoki mana ijtimoiy tarmoqda ham juda ham ko'p piyoda yurish to'g'risida tavsiyalar berishadi. Bu to'g'ri juda ham. Ayniqsa yurak qon tomir sistemasini ishlashiga juda ham zo'r ahamiyatli bo'ladi. Endi insonga berilgan o'sha umrni sifatli yashab o'tish uchun albatta biz tomonimizdan qilinadigan o'sha mana oddiy piyoda yurishni nimasi. Endi men maqtanishga kirmasin bu masala. Har kuni ertalab 1 soat yurgani chiqaman, piyoda yurgani chiqaman yoki velosipedda yuraman. Ana shu 1 soat davrida 5,5 kilometr yo'l bosaman. Juda ham tez, terlab kelib, albatta bitta o'sha g'uborlarni, ya'ni o'zimizdan chiqqan terni yuvib tashlash uchun dush qabul qilinadi. Bu bizga odat bo'lib qoldi. Juda ham yengil his qilaman. Mana oldimga kelayotgan bemorlarda aksariyatida bor shunaqa nimasi, yoshi katta odamlar, doktor 10 qadam zo'rg'a yuraman, men qanaqa qilaman, yursam chanchab qolaman, hansirab qolaman deganlari bor. Juda ham ko'p bo'ladi bu narsani. O'shalarga aytaman, 10 qadam yurish bu siz uchun yurishingiz, bu sizni juda ham katta imkoniyatingiz zo'r ekan-ku, bor ekan-ku shu narsani. Xo'p, o'sha insonlarni boshqa qiladigan ishi yo'q. Sog'liqni tiklash kerak. Sog'liqni tiklashdan boshqa qiladigan ishi yo'q. Uyingizga, hovliga 10 qadamga ikkita stul qo'ying, qo'yib bering deymiz. O'sha farzandi bilan keladi, yo eri yo xotini shuni bilan keladi. Ya'ni yonida qarovchisi bilan keladi. Ularga tavsiya beramiz. 10 qadamga qo'yib qo'ying. Bu stuldan narigi stulga 10 qadamga yurib borsinlar, o'tirsinlar. Ya'ni hansirashni bosib, yana bu yoqqa kelsin, yana u yoqqa kelsin. Shunaqa bo'lib bir kun, ikkinchi kuni 11 qadam qilsin, uchinchi kuni 12 qadam qilsin. Xullas shunaqa qilib yurishni ko'paytirib boriladi. Qancha ko'p yurgani sari sekin-asta tana ochilishni boshlaydi. Hech narsa birdaniga bo'lmaydi.
Hech narsa birdaniga bo'lmagan. Bu narsani albatta yo'lga qo'yish kerak. Ko'p yurgan paytimizda tanada moddalar almashinuvi tezlashib, bizni ichimizdagi g'ubor tashqariga chiqib ketadi. Ter orqali chiqib ketadi. Ana shu ikkinchi bir sizga nima? Eng asosiy tavsiya shu piyoda yurish bilan bog'liq bo'lgan bo'lsa, ikkinchi sizga tavsiyamiz bu ruhiy xotirjamlik yaratish. Har doim mana juda ko'p bemorlarda ya'ni kasallikning sababi ruhiy xotirjamlikning buzilishiga bog'liq. Buni eng mukammalini bilmoqchi bo'lsangiz, Norbekov o'zimizni yurtdoshimiz, ustoz akademik Norbekov Mirzakarim Samanqulovichning kitoblari bor. Shulardan foydalaningda birdaniga shu tentayning tajribasi 1, tentayning tajribasi 2, 3, 5, 4 yo'q. Uni kitobda o'qiganingizda bilib olasiz. Million tekin maslahat topish yo'llari kitoblarini o'qib ko'ring. Elektron variantda ham bor. Uni o'qisa bo'ladi, topsa bo'ladi. Kursiga qatnashing. Kursiga hech bo'lmasa shu ijtimoiy tarmoqlardagi maslahatlariga rioya qilib kayfiyat yaratish kerak. Inson tushkun kayfiyat holatida uni qoniga epidefin degan zaharli gormon chiqadi. O'sha gormon ko'payib ketsa miqdori tanamizda ko'payib ketsa, allergiyadan tortib boshqa har qanday kasalliklarga sababchi bo'laveradi. Buni yo'qotish uchun uni teskarisi endorfin degan gormonni ko'paytirish kerak, u kayfiyat gormoni. Ruslar gormon счастья deydi. Ya'ni baxt gormoni. Bu hatto og'riqda ham qoldirar ekan. Qarang. Buning uchun albatta tabassum bo'lish kerak. Kechirmagan insonlarni kechirib, ruhiyatni, ya'ni qalbni toza qilib, hayotga faqat oldin yaxshi ko'z bilan qarash kerak. Yana bir narsa bu ruhiyatda gap katta. Albatta shu Mirzakarim Norbekovning Toshkentda markazi bor. Shu markazga murojaat qilinsa, albatta bu to'g'risida olasiz. Bolalar kursi ham bor. Bolangizni o'sha kichkina ruhiyatdan tarbiyalab keting. Mana shu ruhiyatga tegishli bo'lgan yana bir qismini aytaman. Hozirgi paytda ancha keskin o'zgarib ketdik. SSR davrida, ya'ni Sovet ittifoqi davrida hamma o'g'il bolalar armiyaga borishgan. Bitta juda katta sababi o'g'il bolalarga qizlar turmushga chiqmagan agar armiyaga bormagan bo'lsa. Endi yoshligidan o'g'il bola ruhiyatida tarbiyalanganda sen ertaga armiyaga borsang nima qilasan, butirishingda kaltak yeysan, o'zingni ham eplay olmaysan, kiringni yuva olmaysan. Mana shunaqa bo'lib bolani shu o'shanaqa nima deydi? Ruhan baquvvat, haqiqiy o'g'il bola, haqiqiy erkak kishi bo'lib tarbiyalanishiga sabab bo'lib qolgan. Shuning uchun bolalar, ayollar, qizlar turmushga chiqmagan bo'lsa kerak. Hozirgi paytdachi mana больницada shifoxonada ishlaymiz. 15 yoshdan kattasini gapiravering endi 10 yoshdan ham desak ham bo'ladi. 15 yoshdan kattalariga 16, 17, salkam 18 ga kirib qolganlar, 18 yoshgacha bola hisoblanadi. O'sha bolalarni ham oldida juda o'ta oxirligi nima deydi, mehrni o'ta oshiqcha berib qarab o'tiribmiz. SSR davrida 5 yoshdan keyin bolalarni oldiga uni qarab yotganini hech kim qo'ymagan. Yonida o'zi mustaqil bo'lgan. Haqiqiy mustaqillikka o'sha paytda o'rgatilgan. Hozir ham o'rgating. Mustaqillikka o'rgating. Sog'lom yurish sirlarini o'rgating. Avvalo o'zingiz amal qiling. Mana shunday bo'lib inson ruhiyati shakllanadi. Uchinchisi sog'lom ovqatlanish. Ya'ni sog'lom ovqatlanish deganda albatta birinchi o'rinda sifati turadi. Vitaminlarga, minerallarga boy ovqatlanish kerak. U arzon bo'lsa ham, ya'ni ko'katlar yemay qo'ydi odamlar, ko'kat unchalik yemaydi. Nomiga shu ovqatiga tashlab qo'ysa bo'ldi. Asosiy kaloriyasi kuchli ovqatlarni yeb, hozir semizlik ko'payib, semizlikning orqasidan turli xil kasalliklar, shu jumladan allergiya ham bitta bosqich shuning ichiga bosib kirib ketib qoladi. Shuning uchun albatta ovqatning sifatiga e'tibor bering. Kaloriyasi kam, lekin sifat jihatidan vitaminlarga, minerallarga boy ovqatlarda ovqatlaning.
imkoniyatingiz bo'lsa, biodobavkalardan foydalaning ko'proq. U biodobavkalar dori emas. Ular sizga zarar yetkazmaydi. Ular sizni kasalingizda, ya'ni tanangizda yetishmay turgan minerallar, vitaminlar yoki boshqa oziqaviy moddalarni o'rnini to'plash hisobiga tanani o'zini qayta tiklanishiga, ya'ni tuzalishiga sabab bo'ladi. Juda ham masala shu bilan yorug'lashadi, sifat masalasi. Ikkinchisi, to'g'ri ovqatlanish kerak. Albatta va albatta to'g'ri ovqatlanish kerak. Buni juda ko'p oldingi videolarda ham gapiryapmiz, aytyapmiz bu masalada. Mana shu hayotni 3 ustuni degan video aytganman oldin. 3 ustuni. Men hozir sanab o'tdim. Uchalasini yana qaytadan sanab o'tdim. Bu ko'p harakat, ayniqsa piyoda yurish, sport bilan shug'ullanish. Ikkinchisi ruhiy xotirjam holatda bo'lish. Uchinchisi bu albatta to'g'ri va sog'lom ovqatlanish. Mana shu hayot 3 ta ustuni sizni sog'lom yashashingizga, o'sha berilgan umrni sifatli yashab o'tishingizga sabab bo'ladi. Endi o'sha akademik Norbekovni bir ustozi, eng birinchi ustozi 112 ga kirib o'tgan. U ham o'sha inson ham hayotda bizni meditsina, rasmiy meditsina tuzata olmaydigan kasallikka uchragan, o'zini ustida ishlab tarki dunyo qilgan, 112 ga kirib o'lgan. O'limidan bir kun avval butun qarindosh urug'ini yig'ib, osh qilib, o'sha ziyofat berib, mendan rozi bo'linglar deb olamdan o'tgan. Ertangi kuni jon taslim qilgan. Hammamizga mana shunday chiroyli, shirin yashab, sog' salomatlikda birovga muhtoj bo'lmasdan, ya'ni Allohning huzuriga qaytish nasib qilsin. Video yoqqan bo'lsa, kelasi videolarda ko'rishguncha xayr, like bosib, podpiska bo'lishni unutmang. Salomat bo'ling.